insonning o'zga yurtga yuzlanishi ko'pda vatanidagi talihsizlik bilan izolanadi. Biz Istanbulda uchrashgan afg'onlar ham shunday bir talihsizlik urushlardan qochishgan. Ko'p azob chekdik. 4 farzandim bor. Yana biriga homiladorman. 1 oy bo'ladi. Yunon qarab o'tamiz deymiz. Turkiya polisi 2 marta dengizdan, bir necha marta o'rmondan qaytardi. Yo ruxsat bersin, o'tib ketaylik. Yoda yordam bersin. Qochqinlar ko'plari sal naridagi parkda ochiq havoda yashab turganlariga guvoh bo'ldik. Ammo bizni u yerda film olishiga qo'yishmadi. Istanbulning Zaytunburnu mintaqasi ko'p afg'on muhojirlari yashaydigan mintaqa. Noqonuniy keladigan afg'on oilalari ham to'g'ri mana shu yerga keladilar. Turkiya kim uchundir 3-chi davlatga o'tish eshigi, boshqa birov uchun yaxshiroq hayot imkoniyati. Ammo bu yerda yerlashish osonmi? Buxoriddinga ko'ra oson emas. U iqoma, ya'ni yashash iznini 5 yildan beri kutadi. Ya'ni davlat Turkiyada biz rozimiz. Ya'ni shukr oromiz, rohatmiz. Ya'ni bizning mushkilimiz shu iqoma. Bu iqoma uchun bizga avval boshdan undanaga bosh urdik bo'lmadi. Meni 2 tane bacham shu yerga dunyoga keldi. Hozir shu hozir bir marazlik bo'lsa, nima bo'lsa hech chorasi yo'q. Hujjat bo'lmagani uchun bolalarim maktabdan bebahra qolishyapti deya shikoyat qiladi Buxoriddinning ayoli. Bular bora olmaydi maktabga. Ana shuning uchun ana ko'p nimaman. Katta qizimni shuna bir yerga nima qildi? Iqoma tiladi, iqomasi yo'q uchun o'lmadi. U qoldi shuna maktabdan. Qur'on kursiga bordi, u yerga berga bordi, u qidana bir kishiday xat patdi biladi. Ana boshqa narsaga qoldi. Buxoriddin zaruriy hujjatlari yo'qligi bois boshqa birovning nomiga korxona ochgan. Shunda ham ro'zg'or o'tkazish mushkilligidan zorlanadi. Zo'r o'tkazadi. Yana meni o'zim ishlayman. Shu qizim bor. Ikkovimiz ishlaymiz. Bir ikkita uchta odamlar bor. Yana zo'r bo'ta. Uni mashina bersangiz, o'zingizga qolmaydi. O'zingiz uni mashina bermasangiz, ana kechirib o'tiramiz. Zaytunburnida afg'onlar darnagi jamiyati faoliyat qiladi. Jamiyat raisiga ko'ra, so'nggi paytlar afg'on qochqinlari soni ortgani sir emas. Borga go'sh idorasi deydi. Buni aytganicha 65 ming civarida bizning qochoq insonlarimiz bor ekan. Iron ham tahdid qilib yotganki, endi men qariya olmayman. Meni iqtisodiy vaziyatim ham yaxshi emas, kishvarni. Ya'ni Afg'onistondan kelgan Afg'oniston ketsin. Sizlar bir anjuman sifatida bu noqonuniy muhojirlar uchun nima qila olasizlar? G'arib familiyalarimiz bor, toza kelganlar xususan. Bularni bizlar tasbit qilib, har oy ko'mak yetishtiramiz. Hammaga yetisha olmaymiz. Bu bir haqiqatdir. Xol Istanbulda o'ziga Zaytunburni o'ziga falan 30 ming insonmiz. Mavjud vaziyat esa ko'plab afg'on qochqinlarini arzon ishchi kuchiga aylantirgan. Biz 10 dan ortiq afg'onistonlik tiqilinch bir sharoitda yashayotgan mana bu uyga oqshom payti keldik. Endigina ishdan qaytgan yigitlar kechki ovqatni baham ko'rishmoqda. Yana ba'zan logantaga ishlaymiz, tekstilga ishlaymiz, hayotiga. Bu narsalarga ko'p oz maosh beradi. 7 dan 7 ga oqshomgacha ishlaymiz. 7 soat ertadan boshlaymiz. Menga 1500 rupiya oylik beradi. Chun sanadim yo'q. Bu uyda 12 kishi qolamiz. 11 kishi kira beramiz. Puli barq, puli suv keladi. Hammasini jishtirsak 1400, 1350 o qadar keladi yana. Afg'onistonda bizim xonavadamiz bizga muntazirki, bizga pul yuborsin, ro'zg'ori, masrafni yubormoq uchun majbur ishlaymiz. Qunduzlik Ahmad Shayx qurilishda ishlagan. Ish vaqti yiqilib oyog'i singan. Burda yiqildi bir safar, bir qayta qoldi, doktorga qoldi, bir par nima qildi, qalasar qildi. Nega qarab qaydigan odam qo'lda bir narsa bo'lsa. Ahmad Afg'onistonda oilasi 2 farzandi qolganini aytadi. Ammo ularni qayta qachon ko'radi? Umuman ko'ra oladimi, yo'qmi? Bu mavhum. Ushbu mavhumlikni oritish uchun na Turkiya hukumati va na xalqaro hamjamiyat ijobiy chora ko'rayotgani yo'q. Zaytunburnidagi xonadonlar
tong ottirish mumkin bo'lgan hududlar ertasi noma'lum afg'on qochqinlari bilan to'lib borayotgani esa bugunning haqiqatidir.